Mana sovliqlarimiz sonini bilmayman hozir. Sonini Bir 25 ta, 30 ta chiqar ekan, aka. Kelishadi. Hop. O'sha gap. 3,5 milliondan qo'yaman. Obunachilar подписка bosib kuzatib turinglar. 3 million 400 ming so'm. Dori. Qanaqasini ko'rsatishni bilmayman, lekin. Ciprofloxacin. Shu, 500 milligramda, akalar. Sirpalalaymi? Ciprofloxacin. Xudo xohlasa, akalar, videoda Ey, bo'ladi, shunday bo'ladi. qotirib Olib turib, ko'raverasiz. 500 milligram. Olib turib, mabodo kimdirda qo'y ichi o'tib qolgandek bo'lsa, ikki donasini olib turib, shunday Ikki o'rniga donasi. solib bitkazib bo'ladi. Shunday, aka. Xudo Bu bir xohlasa. martada qotiradi, и bir jigar bitta olib qo'ying, bitta bosib yuboring deydi-yu. O'shanday hali akam muxlisimanda, jigar bosib yuboring degan joyda yomon ish Hali qilyapman. Mashinani обзор. Hurmatli obunachilar, Saroy qishlog'idagi yo'l qurishimiz ham o'z nihoyasiga yetib qoldi. Xudo xohlasa, akalar, bittadan like bosib qo'yasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qo'y qo'zi ishqibozlar, qo'chqor ishqibozlar. Xudo xohlasa, bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Optimchilar arzonchilar Saroy qishlog'idagi Bahrom akamizni katta qo'rilarga yetganmiz. Akalar, video oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib turinglar, to'liq ma'lumot Bahrom akamizdan. Assalomu alaykum, obunachilar. Xudo xohlasa, endi qo'llab-quvvatlayapsizlar. Umrlaring uzoq bo'lsin hammalaringga. Yana nima deymiz? Lekin bu Jasur shogirdimiz, o'zimizni shogirdimiz. Omil aka, Shunday aka. Jasur bitta gapda uka. Xudo xohlasa, obunachilaring hozir 350 ta bo'libdi. 350 Agar ta. 600 ta, 700 ta bo'lgan kuni mikrofon mendan подарка senga. O gap yo'q, akalar, bittadan like bosib obuna turinglar. Biz mikrofon olyapmiz, lekin shunda ham montaj yaxshi bo'lyapti, akalar. Ovozlarimiz yomon eshitilgani yo'q, lekin 600 700 ta bo'lgan kunimiz ustoz bitta mikrofon mendan dedilar. Sizlardan bitta поддержка kutib qolaman. Aka, bugungi yangi partiyalar yetib kelgan, ha? Yangi partiyalar ham bor, oldingi partiyalar ham bor, haligi yashirishni keragi yo'q. Yashirishni To'g'risini keragi aytganda, bundan oldingi partiyalarim ham bor. Bo'ldi. To'g'risini aytganda, haligi yangi partiya yetib keldi deb turib, eski partiyani tugatib boshqa emas. Eski partiya ham bor, yangi partiya ham bor. Shunday, shunday. Endi Jasurbek, masalan, bunday qilib aytganda, bular qo'chqor hammasi. Hammasi qo'chqor. Necha Hammasi. partiya chiqaramiz, aka, bugungi? Bugungami? Xudo xohlasa, partiyamiz ko'p, bir yengil 3 partiya qo'yaylik bo'lmasa. 3 partiya. Obunachilarga ham ja manfaatli video bo'lsin, ko'payib ketmasin. Bo'ldi, bo'ldi. Manfaatli. Chiroyli qilib qo'yib beramiz. Akalar, mana yemga tayyor ekan. Xudo xohlasa, bular yemga tayyor ekan, ha, hammasi tikka dumba. Olib turib, прямо yemga tashlashaveradi. Прямо yemga tashlashaveradi, akalar, bir kelsa bir piyolikdan yemini beraversin mana. Dumba radisalarni qaranglar, hammasi tik dumba, aka, birorta solpi dumbasi yo'q. Xudo xohlasa, akalar, oyoq qo'llari uzun, bellari baquvvat. Yeb ichishlari ham odamni uyaltirmaydigan variantidan, aka. Bular soni nechta? Voy, soni 20 dona. Soni 20 dona. Lekin ham bu narx вообще bo'lmagan. Qo'y narxini o'zi maqtaydi. Shogirdimni obunachilari uchun именно ko'rib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Чётко narx qo'yib beraman. Xudo xohlasa. Bitta obuna bo'lib, kuzatsalaring bo'ldi. Yana bitta Rahmat, narsa. aka, rahmat. Qo'ylar 20 dona, yana bir bor sonini Bir pachka qaytaraman. bir qo'ra. Voy, narxini aytaymi buni? Narxini video oxirida ayting. Ya video boshida aytaman. Video bosh obunachilar Voy. kutib turmaysiz. Boshida aytaman. Bosh 4 million bizda so'm. dangal. 4 million so'mdan ketdi. 4 milliondan. Realnimi? Lekin obunachilar kelasizlar, oyog'idan tortgani 4 million so'm. Hop, 100 ming o'tib berasizmi, 200 ming o'tib berasizmi, unaqasi yo'q. Unaqa gap yo'q. Kelib turib, mana shuni, mana shu eng kattasi ekan deb turib, mana. Hurmatli Mana shu obunachilar. ushlab turib, mana. Men buni 4,5 qo'yadilar deb o'ylayman. Mana. Chunki ko'chada ham ko'ryapsiz, akalar. 4,5, Yetmasa 4 million 700 qo'yishyapti. 6 oylik plyusdagi qo'chqorlar hammasi yemga tayyor. Qora baxmallardan, kashtanlardan ekan. Bularda 80% kashtan ekan, akalar, mana. Toza simjum variantidan ekan. Shogird maqtashni kerak yo'q. Shu Maqtashni narsa. kerak yo'q. O'zlari ko'rib bilib olishadi, biladigan odam. Shu narsa. И buni, aka, biladigan odam ham, bilmaydigan odam ham kelib tanlasa bo'laveradi-da. Shiq ham, kabob ham kuymaydigan variantdan. Hammasi bir xil. Muammosi yo'q. Aka, buni yosh oylik necha oylikka beramiz? Chiqarib yuborasiz. Buni yosh oylikka keladigan bo'lsam, yosh oylik 6 oylik plyus. 6 oylik plyus. Endi bitta narsa, obunachilar, kuzatib turinglar. Yana bitta gap. Hali yolg'on bo'lib qolmasin. 6 oylik plyus deganimiz bilan buni tepasida bo'lmaganmiz. To'g'ri, tushundim, aka. To'g'risini Siz ham aytganda cho'pon biz, aytgan gapni aytasiz. Hop, qo'limizdan kelgancha o'zimizdan kelib chiqqan xulosa bu. Shunday, aka. Hamma qo'ylarni, masalan, oyligini 6 oylik, 5 oylik, plyus 7 oylik deyapmiz. Lekin tepasida bo'lmagan. Tepasida tug'ilganda bo'lmagan. Tepasida bo'lmagan. Bu narsa endi Otangizga yoshlardan rahmat. shuni ichida katta bo'lganimiz uchun biz. O'zimizdan kelib chiqqan xulosa 6 oylik plyusga beryapmiz. Shunday aka, otangizga rahmat. Mana shuni mana ko'rsatib qo'ying. Mana akalar, To'g'ri, bitta narsa bor, Jasurbek. Mana yerda monos turibdi. Monos turibdi, ko'rsatdi. И monos turibdi. Ko'rdingizmi? Xohlasa monosini kelib olishsin, o'sha narx beraman. Lekin monosini kallasi katta ham doirasi katta ekan, shuni olaman deysin, 4 million so'mdan ketdi. 4 million. И доставка si ham shuni ichida. Доставка si qayergacha bo'ladi? O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab muammosi yo'q. Otangizga rahmat. Akalar, доставка sidan muammosi yo'q. Xudo xohlasa 6 oylik plyusdagi qo'zi qo'chqorlar yeb ichishga garantiyasi bormi? Yeb ichishiga bir hafta, har doim. Bir hafta. Ha. Garantiyasi beriladi akalar. Bir hafta. Yeb ichishi, и sizda boshqacha narsaga ham garantiyasi bor ekan. Issiq jonidan boshqa. Issiq jonidan boshqa gangri boshiga ham garantiya. Gangir boshiga ham garantiyasi bor. Lekin bitta narsa, obunachilar, bir haftadan keyin ertasi kunga tan olmayman, to'g'risini Shunday, aytaman. Lekin bizga garantiyasini berib sotmaydi. Biz garantiyasini berib sotyapmizmi? Bir hafta nimasiga? Yo'taliga, issiq joniga garantiya bermaymiz. Yemasa, ichmasa, yo'taliga, gangir boshiga garantiya beramiz. Otangizga rahmat. Jasurbek, keyingi partiyalarni ham ko'rsataylik. Videomiz cho'zilib ketib Video cho'zilib ketib qolyapti. Akalar, mana birinchi partiyasiga soni 20 bosh, ko'rdilar. Ikkinchi partiyasiga ham bari qo'chqor shekilli aka. Bari qo'chqor qo'yib beraman. Bari qo'chqor akalar, mana xudo xolasa. Bu yerda soni ko'proq ekan shekilli, bir 40 ta. 35 ta, 35 ta olishaveradi. 35 taga olishaveradi. Hurmatli obunachilar, hammasi suyagi yirik, bo'yi uzun variantlardan akalar, mana ko'ringlar. Hop, gavdaboshiga keladigan bo'lsak, narigi bilan teng gavdabosh. Narigi bilan gavdaboshi Hop, teng. badanida farqi bor. Badani sal ozg'inroq, lekin unaqa ja farq qiladigan darajada emas ekan. Agar bular ham bir 50% kashtan variantlardan, qolgani qora, toza simjum variantidan. Gapni ko'paytirmaymiz, u narsa kerak yo'q. 3,5 million so'mdan ketdi bu. 3,5 milliondan akalar, 3,5 milliondan narx реальный arzon bo'ldi. Shoshilib ekran ostidagi nomerlarga aloqa chiqinglar, ishlaring bitadi. Kanalga obuna bo'lib, bittadan like bosib turinglar. Akalar, shu akamizga kommentariyada "Otangga rahmat" deb tursalaring, xudo xohlasa bundan keyingi partiyalarni ham yengil yengil chiqaraveradilar. Rahmat shart emas, negativ gazini bosamiz. Va akalar, Negativ bosamiz. Negativchilar ham kommentariyada yozaverasizlar. Sizlar negativ yozsalaring, kimdir oladigan odamga videomiz yetib boradi, xudo xohlasa manfaatli bo'ladi. Akalar, o'sha gap, maqtashni kerak yo'q, qo'y o'zini maqtayapti. Bular yosh oyligi qanaqa? Buni yosh oyligini 5 oylik plyusga 3,5 milliondan bir dona olsa ham. Voy, ichida tanlab olish 3,5 million. Farqi yo'q. Biz har doim shunday qo'yamiz. Akalar, 3 million 500 mingdan yosh oylik 5 oylik plyusga. Bo'ylari bir 75 lari ham bor ekan akalar. Necha plyusga beramiz? 70 plyus. 70 plyusga olishsin akalar, 75 lar sizlarga bonus deydi-yu. Xuddi shunday. Bularni ham доставка si Samarqandgacha. Samarqandgacha qilib beraman, lekin kelib turib, hop, Jasirda yaligisidan kanalidan Arzonchi keldim Jasir deganga, kanalidan. Bo'ldi, arzonchi Jasir aka. Arzonchi Jasir aka. Kanalimdan keldim deganga 3,5 milliondan qo'ydim a. Ha. Bitta narsa, obunachilar, yana bir bor qaytarib aytaman. Obuna bo'lib, komment bang'illatib turib, keldilaring, savdo qildilaring, savdo qilganlaringdan keyin nu degan jayti bor, indamasdan savdo qilinadi. Shunaqa kanaldan ko'rmadim deb turib, kelganlaringdan keyin shunday telefonlaringni ko'rsatinglar. Mana kanaldan keldim, Jasir arzonchidan keldimu, uni qo'yingni baraka qilib oldim deng. Faqat men bilmayin. Men bilsam bermay qo'yaman. Agar men bilmasdan o'shanday qilib turib kelasizlar, agar 3,5 milliondan sotilgan qo'yimdan obunaching uchun kanaliga подписка bo'lib, obuna bo'lib keladigan bo'lsa, 100 ming so'mdan yana hayır. 100 mingdan yana hayır. Akalar, shoshilib bittadan obuna bosib qo'yinglar. Bundan zo'rlari sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi. Hurmatli obunachilar. Mana akalar, sizlarga aksiyani qilishdi, yorib tashladilar. Bitta gap, lekin obuna bo'lib подписка tashlamagan odamga 3,5 millionda. Agar obuna bo'lib Shunday. подписка tashlab turib kelgan odamga 3 million 400 ming. Yana so'm. 100 mingdan xayrga o'tib berdilar. Akalar, mana shoshilib aloqa chiqinglar, ishlaring bitadi. Bularni ham yeb ichdi, yo'tal, gangir boshga bir hafta sinov muddatlari bor. Aka, video cho'zilib ketyapti. 3-partiyaga navbat beraylik. Qanaqasidan chiqaramiz? Uchinchi partiyagami? Xo'p, hozir Jasurbek, bir minut shunda qotirib turing, video tuzmasdan. Bo'ldi, aka. Yana bitta yaligisi bor, muammosi bor, Hop. global muammo. Telefon qilishyapti, qo'ydi olib ketishyapti-da. Lekin bir ikki kundan keyin ichi o'tib qoldi, boshqa bo'lib qoldi deyishyapti. Mana oddiy dori. Qanaqasini ko'rsatishni bilmayman, lekin Ciprofloksasin. Shu 500 milligramli akalar. Ciprofloxacin, xudo xohlasa, akalar, videoda Ey, bo'ladi, shunday bo'ladi. qotirib ko'raverasiz. 500 milligram. Olib turib, mabodo kimdirda qo'y ichi o'tib qolganday bo'lsa, ikki donasini olib turib, shunday Ikki og'ziga donasi. solib ichkizib bersa bo'ldi. Shunday aka, xudo Bu bir martada qotiradi и bir kundayoq сразу o'zgartiradi. Sababi ichi o'tib qoldi deb telefon qilishyapti. Shuning uchun shunaqa dori beryapmiz. Oddiy aptekaga kirib turib, xohlagan aptekalaringga ichi dori olasizlarda, ikki dona. Shunda o'ziga solasizlar, bo'ldi, muammosi yo'q. Bo'ldi, akalar, mana. Keyingi partiyalarni ham mana shunday chiqarib ketaymi? Shunday videoni uzmasdan qilay, aka. Oh, bey, kashasi chiqibdi-yu. Bo'ldi unda. Hurmatli obunachilar. Mana shunday kashasi chiqibdi mana. Sovuqlar. Sovuq o'tdi, aka, mana. Ha. Obunachilar, mana so'liq suluvlardan deydi-yu. Bularni Bular soni bir Jasurbek, mana sovliqlarimiz sonini bilmayman hozir. Bir Sonini 25 ta 30 ta chiqar ekan, aka. Kelishadi. Hop. O'sha gap. 3,5 milliondan qo'yaman. Obunachilar подписка bosib kuzatib turinglar. 3 million 400 ming so'm. Реальный, aka. Ha, hey. Voy, Yo'q, akalar. uni uchta juni bor yuribdi ekan. Uchta juni bor. Narigi partiyani o'tib qolibdi. O'tib Uni qoldi. narxini 2 million 800 ming so'mdan qo'yib beraman. 2 million 800 mingdan. 2 million 800 ming so'm. Hurmatli obunachilar, mana sovuqlar nima deyapti? Kuziga borib qo'chqor qo'shaveradigan variantidan ekanda, akalar, mana. Voy, maqtash kerak. Kerak shu narsa. Hop. Mana shu narsa. Endi mana manalar bo'lyapti. Короче, juni borlar bari qo'chqor sovuq aralash. Obunachilar, mana juni bor. 2 million 800 Qo'zi ming so'm. qo'chqor sog'liqlar. 2 million 2 million 800 mingdan, akalar, mana. Haliginda aytdim, kashasi chiqibdi dedim. Hop. Juni borlari o'sha 3,5 milliondan. Adashib ham ketyapman. Obunachilar xafa bo'lishi yo'q. 2 million 800 2 mingdan million deysiz. 800 ming so'mdan juni borlari. Agar juni yo'qlarni olamiz deyishsa, juni yo'qlari urg'ochi 3,5 million so'mdan. Agar- Agar non qoladigan jayti. Obuna bo'ldim deb sizni oldingizga kelib rahmat aytsa, 3 million 400 mingdan deysiz, a? Obunachilar, mana bunaqa shans boshqa kanallarda bo'lishi qiyin, akalar, mana ko'ryapsizlar. O'zimizni kanalimiz uchun bittadan obuna bosib, layk bosib, поддержка qilib turing. Sizlar uchun harakatdamiz, akalar, mana videolarni ham uzmasdan реальный olyapmiz. Mikrofonimiz ham yo'q, lekin shunda ham yaxshi chiqyapti degan kommentariyalar eshityapmiz, akalar, mana. 5 partiyamizga navbat yetib keldi, akalar. Ey, Jasur, kommentariyangga kim yozgan bo'lsa, birma-bir men o'zim o'qiyapman. Kimdirlardir yozyapti, boshqa qilyapti, otasiga rahmat. To'g'risi. Rahmat, aka, sizga. U kim boshqa bo'lsa ham haliginda ham negativ ham farqi yo'q. Yozaveradi. Boshsin, aka, nega? Voy, yozilsa bo'ldi, yozilsa bo'ldi. Bitta nuqta bo'lsa ham yozilsa bo'ldi. To'g'ri, aka, shunday. Shunday. 5 partiyamizga qanaqalar qo'chqor shekilli hammasi. 5 partiyaga qo'chqor. So'g'lig'i ham bor ekan, akalar. So'g'lig'i ham bor, qo'chqor ham bor. Qo'chqor Voy, so'g'liq buni ham aralash. obunachilarga kuttirmay. 3 million 300 ming so'm. 3 million 300 ming. Endi buni ham, aka, yosh oyligini hech yo'q aytib ketaylik. Obunachilar ham. Yoshligini? Yosh oyligini necha oylikka beramiz? 4 oylik plyusga olaverasizlar. Akalar, ikkita ayiq polvonlardan ham bor ekan mana. Bitta oq, bitta sariq. Sariq qarashammi, aka? Qancha ming dollar qo'yamizmi? Ketdi o'sha ichida. Hisorni qorasi degan nom taralgan sariq, akalar. Hali qora qo'ydi sarig'i. Qora qo'ydi sariq, akalar, mana. Mana, Qora qo'ydi akalar. sarig'i. Hurmatli obunachilar, 3 million 500 ming dedingizmi buni ham? 3 million 500 ming so'mdan ketdi. 3 million 500 ming so'mdan, Voy, akalar. qayda 3 million 500 ming, 3 million 300 ming. 3 million 300 ming. Ya, 3 million 300 ming. Aka, qo'lni bering. Barakasini bersin, akalar. Вообще, narxlar. Obunachilar, buni olamiz demanda. Buni olamiz demanglar. Chunki buni qonida mana rejasi bor. Rejasi bor ekan, ajratib qo'ydik. Akalar, buni tavsiya Biz aytib qilmaymiz. sotamiz. Biz aytib sotamiz, unaqa Rejasi bor ekan. yomongarchilik birovga manfaat tegishi uchun, Ziyonimiz akalar. tegmasin, foydamiz tegsa tegsinki, lekin ziyonimiz tegmasin. Shunday. Shunday narsa. Yana bitta gap. Ona partiyani ham ko'rsatib berishlik. O'zi u asli 3 partiya edi. Asli 3 partiya edi, lekin qo'ylar soni ko'p. Ha, o'y. Qo'y tugamas ekanda, aka. Mana. O'ting, aka. Voy. Voy. Hali deydi-yu, hamma obunachilarga shunday narsa nasib qilsinki, hammada shunday inkubator bo'lsin. Rahmat. Biz uyda inkubatorimiz bor. Bor. Tam tam. Hali aytadi Abdullajonda pul ko'p, pulni tashvishini qilma deganday, qo'y ham ko'p ekanda, Qo'y, aka. qo'y ko'p, qo'y tashvishini qilmanglar. Shunday, akalar, saroy egasilarning qo'ra ko'p, xudo xolasa arzonchilar degan nom bilan tanilgan saroy qishlog'ida qo'y ko'p, akalar, qo'yni tashvishini qilmanglar. Jigar bitta olib qo'ying, bitta bosib yuboring deydi-yu. O'shanday. Hali akam muxlisimanda, jigar bosib yuboring degan joyda yomon ish Hali qilyapman. Mashinani обзор qiladigan aka. Endi qo'ydi, maqtamasdan, obunachilar, sizlardan bitta gap. Qancha bo'lsa ham, bir dona bo'lsa ham telefon qilaveraman. Muammosi yo'q. Ishlari bitta. Kimdir boshqa qiladi, lekin bitta narsada hozir yozgi kunida ko'pchilik, aksariyat, hamma odamlar pul bor. Bir dona olib qo'ying, bir dona. Qishga yemlab chiroyli qilasizda. Yangi yildan 15 kun oldin bir so'yasiz, bosasiz, ketdi. Shunday. Voy, 3,5 million so'm, 3 million 800 ming so'm birovni bir narsa qilib bermaydi. Qo'y aka yeb tursa o'zgaradi. Xudo xohlasa qo'y yedi degani o'zgardi degani. Telefon qilib olib qo'yinglar. Niyat qildim, uka, bir dona chiroylisidan boqib, so'yib, qishqa maza qilib yeyman. Ya otamga so'yib beraman, ya onamga so'yib beraman. Duosini olaman degan odam ham telefon qilsin. Otangizga rahmat. Akalar, mana qo'yni maqtashni kerak. O'zi videomiz cho'zilib Chunki ketdi. Jasirbek, boshqa videolarga ham chiqyapman. Haligi qisqasi telefon qilishadida, bir dona olmoqchi edim. Nima qilsam bo'ladi, haligi hijolat qilib qoladi odam. Kimnidir bittaga qurbi yetadi, kimnidir 100 taga, lekin siz uchun hamma odam bir xil aka. Aytyapman, bir dona bo'lsa ham telefon qilaveringlar, u hijolatli joyi yo'q. Hijolatli jayt yo'q. Kimgadir Hurmatli obunachilar. Shuni yetkazibdi, shunga nasib qilibdi, shunchalik qilib beribdi. Avvalambor shunchalik yetkazganiga shukur deb turib, bir dona bo'lsa ham telefon qilinglar. Eng arzonidan olar ekanman, shunga pulim yetar ekan. Bir dona chiqarib berasan desalar, bo'ldi, bir dona ham chiqib ketadi. Toma toma ko'l bo'lur deganday, bitta bitta qilib, hurmatli obunachilar, bir yilda 15 ta, 20 ta qilib yig'ib qo'yishingiz hech gap emas. Akalar, hijolat qilmasdan, hurmatli obunachilar, telefonimiz qizib qolganligi sababli ozgina sovutib olib olyapmiz, akalar. Yana bitta gapdan yana takror aytyapman. Shu bola uchun bitta komment, layk bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Aytdim, Jasir, agar 600 ta bo'lgan kuni bitta mikrofon, chiroyli mikrofon men o'zimdan sovg'a, Otangizga chiroyli qilib o'zim rahmat. подарка qilaman. Xudo xohlasa Mana uni ham shu uchun ko'rsatamiz, akalar. bitta obuna bo'lib, dang'illatib turibman. Sizlardan hech nima ketmaydi. Bitta bosib qo'yish hech nimani o'zgartirib bermaydi. Avvalambor Shunday. ko'rganlaring uchun, o'tkazgan vaqtlaring uchun qaysidirda kamchiligi bo'ladigan bo'lsa, uzr so'rayman. Kamchilikni ham yozib ketishaveradi. Eh? Kamchiligini ham yozib ketishaveradi, Yo'q, aka. Xudo kamchiligini xohlasa ham yozib to'g'rilashga harakat qilamiz. Ha, kamchiligini ham yozib ketishaversin. Xudo xohlasa chiroyli, yaxshi video bo'lgan umiddaman. Yana nima deymiz? Boshqa nima ham deydi? Akalar, ketkazgan vaqtlaringga rozi bo'lib qo'yasizlar. Xudo xohlasa qo'ramizda qo'y ko'p. Aloqaga chiqsalaring, ishlaring bitaveradi. Hurmatli obunachilar, chorvangizga barakat tilagan holda video syomkalarimiz.